Зато man 0.5 emasman. Зато man soat 9 da съёмка deb o'zim 3 da uyg'onmayman. Meni aytyapti. Зато man gapiraman-da. Polni hamma joyda sukut saqlab yurmayman. Yozgan shu so'zlarni yozib barmoqlaysiz, ozgina bo'lsa ham uyalmadim, aka. Зато man Aytaver, aytaver, qo'rqma. Зато man soat 8 da turaman ertalab. Зато man bo'lar bo'lmas gapiravermayman-da. Bo'ladigan bo'ladigan gaplarni gapiraman. Yemadi. Nima demoqchi? To'xta, gapir, gapir, gapir. Nimadir boshlamoqchida. Labing bilan yanog'ingni orasidagi kulgich bor-ku. Meni o'sha yerga ko'mish. E, to'xta, nima dedi anavi? Bo'ldi, yopaylik shu temani. Зато man bundoq sovuq tushishini his qilaman-da, ustimga narsalarni kiyaman, jemperlarni kiyib chiqaman. Shundoq съёмка ga chaqirishim bilan mana shu o'rnimdan turib ko'zimni ochib shundoq yurib ketmayman. Palakat bola chiqding san. Зато man har bitta gapim oxiriga axir degan qo'shimchani qo'shmayman. Da, yaxshi, yaxshi. Kim bu? O'tchi bu yoqqa. Sen orqaga o'tasan. Man o'g'ir qisib. Man bitta sen, bitta sekin qisib turib. Demayman man зато. Tushunarli gapiraman. Boshqatdan gapir, boshqatdan. Зато man o'zim boshlab qitmirchilik qilib, keyin oxirida birovga to'nkab qo'ymayman. Almashtiraylik. Iloji bor. Bo'ldi, o'tchi, o'tchi mana. Ha, ha. Mana. Gapir. Almashtiraylik. 2 hours later. Ertalab turg'izganda зато man mani qaytib uyg'otma deb soat 9 da turmayman 8 dagi съёмка ga. Ye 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 ye. Зато man съёмка yo'q bo'lsa ham, "Ay aka, boraveraman, bekorchiman" demayman. Зато man bo'lgan bo'lmagan narsaga недовольный bo'lmayman. A buning balangi bu. Зато man ovqatlanishga borgandachi bir shot bo'lgan paytda bir 3 ming yetmay qolsachi, boshqa короче, kafega borganimda, biron joyda ovqatlanishga kirganimda hamma shu o'zim to'layman-da. Ha. Shuni pul chiqarayotgan paytimda 3 ming yoki 4 ming yetmay qoladi. O'shani bermayman deb ketmayman. Gapim esimdan chiqazib qo'ydi. Sebab bilasan? Operatorimiz uchrashuvi bor ekan, o'shanga tezroq tugatish kerak. Hech kim sani baxtingni, unga qarab kurashgan baxtini san tuya olmaysan. San oddiy operatorsan. Hech qayerga bormagansan. Operatorimizni kuzatib boramiz endi. O'rtoqlar, sog' bo'lasizlar. Zo'r, baxtli bo'lsin.